Assalomu alaykum, hurmatli YouTube obunachilar. Xudo xohlasa, navbatdagi 14 talik komplektlarimiz tayyor bo'ldi. Video обзор imiz boshlashdan oldin kanalda yangi bo'lsanglar, obuna bo'linglar. Videomiz yoqsa, bittadan like bosish esdan chiqmasin. Xudo xohlasa, bu ishimiz, ko'rishinglar mumkin, 14 talik листва yog'ochdan bo'lgan. Xonlari размер iga keladigan bo'lsak, 1.20 ga 3.20 qilib berganmiz. Stolni rangiga keladigan bo'lsak, oq жемчуг rangdan bo'lgan, ko'rishinglar mumkin. Materiallari турецкий, Turkiya materialdan bo'lgan. Signa qismiga uchli materialdan 3 sm, ya'ni 9 sm мочалка qo'yilgan. Спинка qismiga 3 sm dan bir qavat мочалка qo'yilgan, ko'rishinglar mumkin. Gullarni ham mana chiroyli qilib ishlab berganmiz. Bu ishimizni biz Farg'ona viloyati, Toshloq tumaniga tayyor qilib berdik. Narxiga keladigan bo'lsak, 4 million 700 ming so'mga tayyor bo'ldi. Kimga shunaqa xizmatlarimiz kerak bo'lsa, pastda nomerlar qolgizamiz, aloqaga tushsanglar bo'ladi. Eslatib o'tamiz, vodiy bo'ylab доставка miz mutlaqo bepul. O'zbekiston bo'ylab kelishilgan narxlarda yetkazib beramiz. Qo'shni Qirg'iziston, Tojikiston, Turkmanistonga доставка xizmatlarimiz bor. Hammanglarga rahmat.